Musa aleyhisselam davrlarida yomg'ir yog'madi. Qurg'oqchilik bo'ldi. Juda odamlar qiynaldi. Musa aleyhisselam bir necha minglab odam bilan bir maydonga chiqib Alloh azza va jalladan yomg'ir so'rab duo qildi. Musa aleyhisselam Allohga murojaat qildi. Ya Rabbi, nima bo'ldi? Nega duoyimizni qabul qilmaysan? Nega bizga yomg'ir bermaysan? Parvardigor olam Musa aleyhisselamga qarab, "Ey Musa, 40 yildan beri menga gunoh qilib kelgan bir osiy banda turibdi. U banda sizlarni ichingizda turar ekan, men sizlarni duoingizni qabul qilmayman. U chiqib ketsin," dedi. Musa aleyhisselam qavmiga chiqib aytdi, "Alloh menga xabar beryapti, ey bandalar, ichimizda Alloh haqqi azza va jallaga 40 yildan beri isyon qilib kelgan osiy bir gunohkor banda bor ekan. U banda chiqib ketsin, duoimiz qabul bo'lsin." Odamlar ichida qarasaki hech kim chiqmayapti. Haqiqatda bir necha yillardan beri isyon qilib kelgan gunohkor banda ham ularning ichida turib o'zi bilyapti. O'ng va chap tomoniga qarayapti. Hech kim chiqmayapti. Bildiki o'zi. Haligi banda Allohga yig'ladi. Ichida turib aytyapti. Ey Robbim, 40 yil gunoh qildim. Muhlat berding. Endi esa senga itoat qilib, sendan yolvorib so'rayman. Senga tavba qilaman, tavbamni qabul ayla. Men tufayli duolar qabul bo'lmay qolmasin deb yig'layapti. Tavba qildi shu joyda turib. Allohim, tavbamni qabul qil. Men san tomonga qaytdim. Shuncha yil meni bekitib kelding. Gunohimni kechir, ya Rabbi deb yig'lab ichida duo qilganida ekan, osmondan bulut kelib xuddi bir meshni og'zidan suv quyganday quya boshladi. Hayron bo'lgan Musa alayhisalom, "Ey Robbim, u banda ichimizda turuvdi-ku, hali chiqmadi-ku, sen yomg'ir yog'dirding." Alloh aytdi, "Ya Musa, men o'sha bandani duosi bilan yog'dirdim bu yomg'irni. Qanday qilib? Kim u odam? Menga ko'rsat." Alloh aytgan ekan, "Ya Musa, 40 yil gunoh qilib yurganda odamlardan berkitgan insonimni endi menga qaytib tavba qilganda sharmanda qilaman." Mehribon Robbimiz azizlar, gunohlarimizni shunday berkitib kelyapti. Bugun siz bilan biz mana shu gunohlarimizga tavba qiladigan bir holatdamiz.